Ilixala tumani Bo'ston shahri yog'duv tantanalar uyi parasida Shuhrat fermerlik xo'jaligiga qarashli bo'lgan yog'duv bolalar o'yingohi tashkil etildi. Farzandingizni maroq bilan dam olishi uchun ularni uzoq hududlarda joylashgan o'yingohlarda endilikda olib borishingizga hojat yo'q. Chunki bu yog'duv bolalar o'yingohida bolalarning vaqti maroqli o'tishi uchun turli xildagi attraksionlar mavjud. O'yingoh nafaqat bolalarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, balki salomatligini mustahkamlash, ularni jismonan chiniqtirishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Albatta, bu o'yingoh bolajonlarning salomatligini mustahkamlash, balki bu yerga kelgan ota-onalar va ularning farzandlariga ham cheksiz quvonch ulashadi.